Ko'pchilik nomidan gapirmoqchiman. Musofirni topgani pul emas. Axir umri tikilmoqda-ku. O'z yurtiga uylarini qurib, o'zi murabbiy qilmoqda-ku. Musofirni topgani pul emas. Kuni yildek o'tgan sanalar. Na to'y, na azani bilmas. Chala pula bitgan yaralar. Musofirni topgani pul emas. Cho'ntagini to'ldirar hijron. Kasal bo'lsa onasini ko'rmas, qovuradi, yondirar vijdon. Musofirni topgani pul emas. Hayitlarda hol olmaydi. Topganiga cho'ntagi to'lar, nimagadir ko'ngli to'lmaydi. Rostdan.